Assalomu alaykum. Smart Hacker blog kanaliga xush kelibsiz. Mening ismim Dilmurod, ya'ni Smart Hacker blog kanalining admini bo'laman. Men hozir sizlarga Instagramda qanday qilib 2 profil yurgazishni yoki 3 4 profil yurgazishni o'rgataman. Bu qanday bo'ladi? Masalan, menda 2 profil bor. Men 2 profilim yurgazmayman, hozir ochib ko'rdim. Photos Ultra HD deb bir rasm qo'yganman. Mana 220 ta layk yig'gan. 219 ta bo'ldi. 20-sini o'zim bosib qo'yaman. Xo'sh. Qanday bo'la? Bunga bosamiz. Bu yerdan xohlagan profilimiz tanlab kirishimiz mumkin. Xo'sh, endi biz account, ya'ni add account ga bosamiz. Account qo'shish bo'ladi. Men sizlarga maslahat beraman. Akkauntlaringizni, ya'ni Instagram akkaunt har doim email yoki Gmail ga ochishlaringizni maslahat beraman. Ya'ni Google Mail larga ochsangiz, hech qachon Instagramingiz blokka tushmaydi yoki kimdir buzib kirsa, sizlar uni bemalol topa olasizlar. Ishqib, har doim kanal sizlarda yonlaringizda bo'ladi. Telefon o'chib ketganda yoki telefon raqam almashganda hech qanday muammo bo'lmaydi. Shuning uchun men figun up, ya'ni ko'tarilish, telefon nomer yoki email deb qo'ygan, men albatta email ga ochaman. Email da xo'sh, men tanlayman. Shu akkauntim tanlayman. Xo'sh. Yo'q, buni ochilmadi. Unda xo'sh, biz boshqa akkauntga ochib ko'ramiz. Bu akkauntga ochib ko'ramiz. Yo'q, bunga ham admin qilyapti. This email is taken by another account. Shuma. Hozir bir yo'lni topamiz. Already an account. Yo'q. Login. Yoki Facebookda ham ochsak bo'ladi, lekin men hozir email deb sizlarga aytib qo'ydim, shuning uchun birinchi bo'lib email ga ochishga harakat qilaman. Email ga ochilish kerak. Tushunmadim. Negadir gaz qilyapti. Ha, buni qabul qildi. Demak, men u akkauntlarimga avval Instagram ochganim uchun hozir qabul qilmadi. Shuning uchun men ism familiyalar to'liq yozib chiqaman. Masalan, nickname so'rayapti, taxallus, taxallusga qo'yamiz. Gamer. Belgi bilan gamer. Draw it up parol. Parol bemalol sizlar ham ko'rib olishlaringiz mumkin. Men bu akkauntni o'chirib tashlayman. Xo'sh. Yo'q, kontaktlarga fining qilmayman, chunki men ishlatmayman bu akkauntimni. Agar ishlatsam, men ana Facebookni ham qo'shib qo'ying deyapti, ya'ni Facebook bunga qo'shilsa, akkauntingiz parolga tushganda yo parolni unutganingizda Facebook orqali ochib olsangiz bo'ladi, menga kerak yo'q. Yo'q, sizlarga men ko'rsatayin shuni. Contact to Facebook, ya'ni kontakt qo'shamiz Facebookda. Ulab qo'yamiz Instagramga. Xo'sh, siz o'zingiz masalan Facebookni nickname va parolni bilasiz albatta.
mana Facebook orqali davom ettirish xohlaysizmi deyapti. Albatta, rasm qo'yamiz. Galereyadan tanlaymiz albatta. Mana bizning yangi Instagram profilimiz ham tayyor. Hech nima yo'q. Bu yerda ham hech nima yo'q. Endi men sizlarga ko'rsatib o'taman profilimda. Mana bizda 3 ta profil bo'ldi. Instagramga xuddi shunday 3 ta, 4 ta xohishingizga qarab profillar ochishingiz mumkin. Instagramda maslahat berardim ko'proq promotor yoki like yig'ishga, chunki Instagramda qancha ko'p like yig'sangiz, qancha ko'p promotor yig'sangiz, sizlar bilan kompaniyalar har xil kompaniyalar masalan reklama qo'yishi mumkin-da sizlarning profillaringizga, sizlar bilan shartnoma qiladi. Yaxshigina pul ishlashlaringiz mumkin. Hozircha men podpischilarim 30 000 ta yoki 60 000 taga yetmadi. Mana ko'rsatib o'taman. Xo'sh. Mana mening o'zim ishlatadigan profilim. Hozircha mening podpischilarim juda kam, 573 ta. Sizlarga qo'limdan kelgancha yordam berganimdan yoki yordam bera olganimdan xursandman. Hali kelajakda bundan ham yaxshiroq videolar chiqarishga harakat qilaman. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Kanalimga obuna bo'lmasangiz ham albatta like bosib qo'yishni unutmang.